kamera oldusek adashmagan bo'lamiz. Masalan bir joyga kelin kelsa, kelinni kelasi yilda so'ra deydi, bilasizmi? Kuzni cho'ja desan, cho'jani kuzda sanaymiz deydi. Bahorda ochilib olaveradi, kuzda bo'lar ekanda bora yo'g'i. Shundan kelib chiqib aytiladiki, kelinni kelasi yilda so'ra. Nimaga buni maqom desiz? Kelin yangiligida harishda ham damini oladimi oldida? Toza joyda ham arta uradi, toza joyda ham shipir uradi, tika turib, choylarni uzatib, endi qo'yaverasiz. Yaxshi bo'ldi. Deganim, kelin olgandan keyin bir oy, ikki oydan keyin er xotin bu degani qayna-qaynata o'tirib yo qaynata xotin yo qayna eriga dadasi bir xudo rozi bo'lsin, ajoyib qiz ekanmi? Yaxshi ham shu oiladan kelin qilib olgan ekanmiz deydigan oila to'g'risi kam, nihoyat ekan. I aksi kelin tomon dadasi yo xotin biz zo'r oilaga beribmizmi qizimizni deydigan oila ekan. Mana xuddi shu narsani hozir bularga xudodan so'radikki, kelajakda ota-onasi rahmat olib beradigan kelin kuyov bo'lsin. Bo'linglar yoshlar hammalaring shundan bo'laylik. Bolalarimiz ham shundan bo'lsin. Chunki bir sahoba kelib, Rasulullohdan so'raydilar-da, Rasululloh siz hamma narsani bilasiz. Aytingchi, men yaxshi odammanmi, yomon odammanmi, dedilar. Rasululloh bilardilar uni yaxshi yomonligini, lekin ular javob qo'ymadilar-ki, chunki Rasulullohning har bir og'izlaridan chiqqan gaplari qiyomatgacha ummatga darsda bu. Odamlar mahalling nima deyapti, sen haqingda dedilar. Sen o'shasan dedi. Bu degani siz bilan men bir-birimiz haqimizdagi fikrimiz hatto Allohning huzurida ham e'tiborga ega. Antum shuhada'ullohi fil ardi dedilar Rasululloh alayhi salom. Sizlar deb biz ummatga aytganlar Allohni yerdagi guvohidirsizlar deganlar. Bu hadisda aytilishining sababi bir odam o'ligini ko'tarib janoza o'tib ketayotganda Rasulullohga hali odamni hayotdagi ko'p kamchiliklarini gapirishib murojaat qilishganda Rasululloh vojib bo'ldi degan ekanlar. Yanachadagi bir janoza o'tib ketgan ekan. Bu palonchining janozasi-yu deb u odam haqida juda iliq fikrlar bildirishgan ekan. Unga ham vojib bo'ldi degan ekanlar. Shunda sahobalar ey Rasululloh, oldingisini ko'p xalqqa ziyon yetkazgan haqida gapiruvding, vojib bo'ldi dedingiz. Buni yaxshilik haqida gapiruvding, vojib bo'ldi dedingiz. Ikkovi ham bir xil javob bo'ldi. Nimaga buna javob qildingiz deyishganda payg'ambarimiz aytgan ekanlarki, birinchi odam haqida yomon fikrlaring bo'ldi, u odamni yomonligiga guvohlik ko'rdilaring, unga azob vojib bo'ldi degan ekanlar. Mana odamni yaxshiligi haqida guvohlik ko'rdilaring, bunga rohat, jannat vojib bo'ldi degan ekanlar. Deb turib, keyin hali hadisda aytganlar. Sizlar Allohni guvohsizlar deganlar. Ya'ni bu degani inson hatto odamlarni ham nazaridan qolmaslikdi. Odamlarni ham dilini xursand qilishga harakatni qilish kerak. Chunki dil ozordan xudo bezordi, bobolarimiz aytganlar. Bir ko'ngil imorati ming makka ziyorati deyilgan. Bitta mu'minni ko'nglini olish ming marta Makkani ziyorat qilgandan afzal deyilgan. Hozir yoningizda o'tiribdi-yu kimdir? Shu odam Ka'badan ustun turadi. Ka'bada ulug' turadi, chunki Ka'ba insondan ulug' emas. Ka'ba insondan ulug' joy emas. Inson Ka'badan ulug' hisoblanadi. Bu degani bugun o'sha dinimizning talabi va targ'iboti bu insonlarga ziyon qiladigan ishlarni qilmagin, o'zingga va insonlarga foydasi bor ishlarni qilgin. Rasululloh aytdilarki, "Mani ummatim ichida yaxshisi yo qorakalar, yo hojakalar" demadilar-u. Rasululloh to'g'ri qorakalar haqida, hojakalar haqida ham agar chin Alloh aytgandek, Alloh rozi bo'ladigan ahli ilm, ahli Qur'on, hoji bo'lsa, sahih bo'lsa, unisiga gap yo'q. Lekin Rasululloh o kishi qilib bitta qoida aytdilarki, "Mani ummatimni yaxshi dedilar, mani ummatimni zo'ri dedilar. Odamlarga manfaati tegadigan, ya'ni zarari emas, balki foydasi tegadigan ummatim yaxshi dedilar."
Xo'p, bu joyda foyda tegishligida ham xoslab qo'ymadilar. Ya'ni hadisdan o'qitadigan, Qur'ondan o'qitadigan yo masjidda muazzin deb xoslab qo'ymadilar. Farqi yo'q. Gunoh bo'lmagan ishlarda foyda tegyaptimi? Bo'ldi, siz ummatga hissi bo'lasiz. U uni hayotda o'ylab qarasiz, mana kimdir taksis, foydasi tegyaptimi axir? Uzog'imiz yaqin, og'irimiz yengil bo'lyapti. Kimdir duradigan, kimdir dehqon, kimdir sartarosh, kimdir svarshi, kimdir doktor, kimdir murabbiy, kimdir o'qituvchi, mayli nima bo'lsa ham zato foydamiz tegyaptimi?